Ostonni xatlab ko'chaga chiqar ekansiz, yo'llarni to'ldirib harakatlanayotgan avtomobillarga ko'zingiz tushadi. Ba'zi haydovchilarimiz ayrim hollarda shoshilinch vaziyatlar yoki e'tiborsizlik tufayli ayrim qoida buzarliklarga yo'l qo'yishlari mumkin. Xo'sh, yurtimizda ayni kunlarda qoida buzarliklar uchun belgilangan jarimalar miqdori haqida haydovchilarning fikri qanday? Sal yuqoriroq, lekin hozirgi paytda hozirgi olayotgan odamlar olayotgan oylik maoshiga qaraganda sal yuqoriroq. Yo'q, umuman to'g'ri kelmaydi, lekin topishga to'g'ri ozgina qimmatroq, iloji boricha kamaytirsa yaxshiroq bo'lardi. Ish bilan ta'minlab qo'ysa, oyligimiz kam. Nimadan odamlar qiynalyapti? Ishsizlikdan qiynalyapti. Maoshi kam. To'g'ri, bu ish bilan oylik bo'lsa odam ro'zg'orini tebratadi. Jarimalarimiz ancha-muncha qimmatroq. Ham bir-biriga qo'shilishi sababli ancha-muncha qimmatli qiladi. Topganga yarasha to'g'ri kelmaydi-da, ishtiroflik katta. Mashhur katta ishtiroflik. Sal normalniroq bersa, boshqa gap.